Assalomu alaykum, hamma do'stlar, sizlar bahor otbek kaptan yangi videoda ko'rishtiramiz, bog'ay to'xtamiz do'stlar. Bugun bizga o'yinga yangi kollaboratsiya, yangi Bugatti mashinasi qo'shilgan do'stlar. Do'xorisi 10800 ga ochib ko'ramiz o'shanni. Ko'ramiz chiqadimi yo'qmi? 10800 ga kam bo'ladimi? Hozir ko'p 1800 ga kam kaplanda ishlar mumkin. No, o'tgan safarga men qizil McLaren ham menda 1800 ga tushgan. Bo'lmasa videoni boshlashdan like bosib, kanalga obuna bo'lib, kommentariy qoldiramiz va istatma do'stlar. Kimga yuzi kerak bo'lsa, arzon chiroyli narxlarda do'stlar. Vitajeniya shu Bugatti ga yoki boshqa rulyetga kelsa yuzi kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chaqirasizlar. Ammo bitta Telegram o'sha user yozib qo'yaman do'stlar. Video opisida Telegram kanal bor. Telegram kanalga o'tib, narxlarni bilib, o'sha yerda yozilgan userlarga murojaat qilsanglar bo'ladi. Bo'lmasa, nima qilamiz? Ketdi do'stlar, biz bilan Kayfalo hozir birgalikda ochamiz. Hozir Kayfalo akkauntlarni o'pinga qildi. Endi mana akkauntimda qilamiz do'stlar. Do'xolisi bittasiga kelishganmiz Kayfalo bilan. Ularga 1800 ga chiqsa ikkita ularga 1800 ga ikkita mashina chiqib qolsa, menga berishlar kerak bittasini. A, menga 1800 ga ikkita mashina chiqib qolsa, ularga berishim kerak do'stlar. Xudo xolasa ko'ramiz, chiqadimi? O'zingizlar kommentariyada podash qilib turasizlar. Biz esa bismillohir rohmonir boshladik. Qolgan ketdimi? Ekranni ko'rsating. Ha, ko'rsa. Ha, yaxshi bo'linchi. Davay go. Davay go. Yo'na, bismillohir rohmonir. Assalomu alaykum, bola. Bora bora qaray ketdi do'stlar. Birinchi biz ham 63 ga ochib ko'raylikcha. Bola 1100 gacha. Lan bu men bu Bugatti tushsa, ikkita tushsa, bitta samaniki bor. 8 ga o'tamiz, bittada. Zale. Bismillah. Ya. Yana bitta uskuna yozib ko'rsam, ketdi bismillah rohmanir rohim. Ketdi do'stlar. Bro, nechis? Yo, o'tgan safarda aka chiqdi, xudo xolasa bu safar ham yaxshi ko'ndamiz, yaxshi niyatamiz chiqib qolsa kerak do'stlar. Inshaalloh. O, sizning balam mi? Ha, ovozlarni shunday men pasaytirdim-ku. Bəli, bu bari kilədə oturur. Voy, bilmirəm ya, web kamera kiçinə qılış istən çıxıb qopdu məni. Voy, ona deyim sən. What the fuck web kamera? Bolekam. Yo, ana. Nədə? Bu yerdə. Yarımdı, yarımda durdum mən. Qotdu qılış kiçinə qılış istən çıxıb. Ona deyim. Ay Allah, hani. Bitdi də maçda az. 7 gol atırsan, voy, zor gedər də, nə deyirəm. Şə. Yaxşı. 6-3 məsələ bilərsiz. 6-3 məsələ daha qalısı yedir. 5 kempri həm yedir. Nəmə hazır etəm, əgər çıxmasa, mən yüksək daşam ya, kayfə vurad. Normal məni soqqan qıldını. Hani yedir, bismillah. Beş, xaroş. 2 harbi yüksək məndi, 2 harbi yüksək. 2 mərtə qoyacağız. 2 mərtə çağırır ki, məndə də. Yəni bitti ha. Oh. Yetti gə, yetti gə, yetti gə. Vay. Demək dostlar, yəni ki, yəni qoz Miyusik təşədur. Kərmin gə, axır görünüşkə, daha qalısı. Daha axır ilə. Bundan başta təşəmiyyə, qoz çıxmasa bu oldu. Mənə təşəmiyyə başta. Aylantırış niyətmiyor, çünki cüləyəm qımmət küçük etəm ağız. Az 6-7 sene oldu, oyunu çok taşıydı kapta. Kayın bismin lak etti. Davay sakin. Belli, 6 ge. Ay cale, kuduk. Kuduk kuduk. Bakalım sen de, 2000 olamaz mı? 5800'den başladı ya bu. Ay açmıyız mı doktan? Doktan 5800'de bu yüzünü almaya ondasın. Bu kim almaya? Bu şu 15.000 taşıyın, 2 tane çocuk kadar bitirse satı var 800 dolar ya. O yüzden polis hopla gelin burası. Acaba bir tane şöyle diyeceğim olsa indi 100 dolar diye çıkıyorum burası diye. Bir sat olsan bu bir mi? Sat olsan sen burada. Adım aksa yiyken he. Sat olsan sen burada kaptan onu. Sizde ağızda mesele ettiği var ki. Onu satış için bir tane süper kariz boş şey diyoruz sizde. Hemen kim o var hemen he. Başlıyor bu. Kumatik şu yedim ha.
Bular do'stlar bo'ldi. Shu gap, o'sha gap. Men kiyim olishga qaror qildim. Aylantirish niyatim yo'q. Hozir 15 ming so'm bo'lsa, kam hammada $200, 150 shunaqa pulga tushaman. Bu chi ko'zi qisgan boy bo'ladi desa. Omadingiz keladi, nechu? Boriga baraka, bo'lgani shu ekan. Xohlasa keyin ko'ping kelsa, balki omadimiz kelib qolar. Esa to'tman kimga yuz kerak bo'lsa, mashu Bugatti uchun, shu vtorjeniy uchun do'stlar, chiroyli narxda Kaplan yuz servisdan olishingiz mumkin. Men ekranda rasm bor, video opisaniyasidan Telegram kanal bor, o'tib obuna qo'ydi do'stlar. Chiroyli narxda xabar beramiz do'stlar xohlasa. Nima qilamiz do'stlar? Tugatamizmi kayfa bo'lrat? Bo'ldimi, yetadimi? Kiyim olib qo'y. Kiyim olib qo'ymang, hali olib qo'ymang, hali lekin sizga boshqa fikr kelib qolar. Qarab turursun. Hali ochib turursun-da, ko'ramiz qanaqa fikr kelib qoladi. Kayfa bo'lib, sizga sponsorlar chiqib qolar. Kayfa bo'lib, ikkita mashina tushgani, balki ikkitasini sovg'a qilib olish fikri turib qoladi o'sha nazar tutib turganimcha. Qarang, xullas video ko'rib turgan ochadi o'sha Kaplan kanali. O'zingizlar yuzi tashlayman desanglar, Kaplan akkauntiga, masalan, bir 25 ming yuzi tashlayman desanglar, 25 ming tashlaysizlar, bittasi Kaplanga, bitta mashina sizlarga tushadi, xullas. O'shanda siz anaqa ish, vegetni tushasizlar. 25 ming yuzi bitta mashina olgandan ko'ra baribir Kaplanga foydalilar tutgan. Haqiqatdan aka, haqiqatdan aka, shu gap to'g'ri. Misol uchun hozir o'zingizlarga baribir ochmoqchi bo'lasizlar-ku, misol uchun 15-20 ming yuzi tashlaysizlar-ku, shu 20 ming yuziga bitta mashina olgandan ko'ra, misol uchun aylantirsangiz, balki ikkita chiqib qolar, armadirga, balki bitta chiqib qolar. Manga tashlaysizlar o'shani? Da. Kaplanga beradi, tashlab beradi ikkalasini ham o'zingiz. Bitta chiqib qolsa-chi? Bitta chiqib qolsa bittasini oladi, nima u shoplarni olsin boshqa. Haqiqatda bitta chiqib qolsa o'sha bitta mashina podarga qilaman do'stlar. Misol uchun 100 tashlaysizlar, misol uchun 3 ta aylantirish qancha bo'ladi? 5800 3 ga ko'paytirsa 15 ming, 17 ming bo'ladi. 17 ming so'm bo'ladi. 17 ming tashlaysizlar, ikkita chiqib qolsa olasiz mashina, misol uchun ikkita chiqib qolsa bittasini olasiz, to'g'rimi? Yoki ikkitasini o'zlariga qaray, o'zingizga qaraysizlar, xohlasa ikkitasini beraman. Siz ikkitasini ham beraman deng, o'zlariga xohlasa siz bittasini podarga qilib ketadi. Da, da, xohlasanglar do'stlar. Bitta chiqib qolsa o'sha bittani berib yuboramasizlar. Prosta open case'da misol uchun meni mashina chiqdi degan ani bo'lsin-da. O'zingizga qaraydi do'stlar. Balki misol uchun shunaqa tashlaydiganlar bo'lsa, shunga kelishadiganlar bo'lsa, streamni ochib yuboramiz, shu tashlagan yuzingizga o'sha bittani keyin podarga qo'yib yuboramiz o'zingizga bo'lsa. O'zingizga berib yuboraman qaytarib. Anaroq podarga qo'yib yuboramiz. Bo'ldi, nima qiladi bo'lsa? Bo'ldi, gap yo'q. Tablardan dekaplan bo'ldi. Keyingi videoda ko'rishguncha like bosib, kanalga obuna bo'linglar. Kayfa birga ko'tarib yuboraman. Duo qilib turdi, chiqmasin deb. Mayli. Tarchamaydi, sog' bo'ling do'stlar, hammaga. Ay, sog' bo'ling.